assalomu alaykum kanalimiz a'zolari demak bugungi darsimiz exzelda yacheyka va diapazonni farqi yacheyka degani ixtiyoriy tanlangan joy mana bitta tanlasangiz bu yacheyka hisoblanadi mana hsh yetti bo'ldi d 6 G4 va hokazo mana. bitta tanlansa yacheyka endi ikki va undan ortiq tanlanadigan bo'lsa mana ikki va undan ortiq tanlandi bunimiz o'zi diapazon mana buni qayerdan bilsak bo'ladi mana 2 r er, x 3 s deyapti mana shu diapazon hisoblanadi demak mana shu tushunchani oldik endi de o'tgan darsimizni to'ldirib ketamiz ya'ni o'tgan darsda 12, mana yigirma 21 degan narsalarni aytandim misol ko'paytirib o'sha bo'lsa bo'ladi deb masalan bo'i bo'lu mana bu yerga yozishimiz mumkin Bo'lu, bolu. bolu ko'paytiru, ayiruv va hokazo ishlarni qilishimiz mumkin lekin buni tushunarli bo'lishi uchun odemak oh, uh, keling mana bugungi darsda bitta sizlar bilan konverta konvert yasaylik ya'ni uh, konverti deganda mayli valyuta kursini ayirboshlaydigan bitta nima qilaylik sizda misol uchun kimdir sizga pul jo'natdi 500 yuz dollar pul jo'natdi uni yani so'mda qancha bo'lishini aniq hisoblashingiz kerak endi 500 yuz dollar bunday hisoblab olveasizu lekin dasturda shu narsani bir Hmm, o'rganib ko'raylik demak boshladik Ver. vertor konvertr deb yozyapman endi mana bu yerga kursni misol uchun bir dollarimiz so'mda so'mda qancha bo'lishini kiritaylik masalan o'n ming besh yuz deb tasavvur qilaylik 10.500. ming besh yuz so'ma mana endi mana bu yerda mana bu yacheykaga ma'lumotimiz sig'may qolsa mana bunaqa holat bo'ladi mana mana holatlarda nima qilish mumkin desa mana bunday qilsak kattacha bo'lib qoladi shunaqa holatlarda mana bu yerda ushlab bunday tortsangiz kengayaveradi bemalol yacheykani kengaytirib olverasiz bo'yiga ham xuddi shunaqa mana bu yerga kelib turib bunday kengaytirib olsagiz bo'laveradi endi bularni misol chekkada burchaklarda qolib ketyapti buni o'rtaga olish uchun mana uchalasini belgilaymanda mana bu holatga olsam o'rtaga o'tadi mana bu holatga olsam tepaga o'tadi mana shunaqa qilib bemalol uh, o'rtaga tepaga olib olishingiz mumkin bo'ladi konverter dedik Ani yendim, masalan, uh, doll dollar so'mda ana endi mana bu yerga yozamiz Masalan, dishes, dollar dollarni -de kiriting deyapmiz masalan dollarni kiritsin bu inson masalan 500 aytganimizdek 500 yuz dollarni kiritsa mana bu yerga chiqarib bersin sizning pulinggiz yes. so'mda so'mda deb yozib bersin mana уже mana bu yerga so'm deb ana endi mana shu yerda formula ishlaydi oddiy qilib aytganda formula ishlaydi bu qanaqa formula teng deymiz bir dollarimizni summasi ko'paytirilgan besh yuz mana endi bu jiccha g'alati ko'rinyapti bizni ko'zimizga mana shuni to'g'irlab qo'yaylik kelinglar sizlar bilan mana shuni to'g'irlab qo'yaylik ya'ni mana bu holatga olib kelamiz aytilgandek va endi mana bu o'qishga qiyin bo'lyaptimi demak mana işte uchta nuqta işte bor uchta nol bor shuni tugmani bossangiz bo'ldi mana besh million ikki yuz ellik ming so'm va mana bu tiyini ham bor endi buni işte qo'yib qo'yishni maslahat beramiz sababi mana bu yerda senti bo'lishi mumkin besh yuz dollar o'n yetti sent nechi pul pul bo'ladi desa mana de bu yerda aniq summasini chiqarib beradi tiyinigacha demak buyerlarda ham xuddi shu ishni amalga oshirib qo'yishni maslahat beramiz endi mana bu nollar sizga kerak bo'lmasa masalan mana bu nollari kerak bo'lmasa mana mana bu yerda nolni qisqartirish mumkin qo'shish mumkin qisqartirish mumkin mana olib tashladik ko'rdingiz mana shunaqa holat demak shunaqangi imkoniyatlari bor mana bu bir dollarimiz turishidan o'zgarmayapti bir mayli o'zgarmasa o'zgarmas hozircha tushunarli bo'ldi degan umiddaman ana endi xuddi shu ishni teskarisini qilishimiz ham mumkin ya'ni sizda qanchadi besh million ikki yuz besh million besh yuz ming pulingiz bor buni qancha necha dollar bo'lishini bilish uchun mana bu yerda buni teskarisini yozib ko'ramiz ya'ni mana bu yerda summani r teng sizda qanchadir so'm pul bor mana aytganimdek 5 million to'rt yuz yetmish sakkiz mana misol uchun 5 million to'rt ming so'm puliz bor endi siz nechi dollar pul bo'lishini bilmoqchisiz pastroqqa pas yozaylik nechi dollar bo'ladi misol mana shu yerda ham xuddi shu ishni amalga oshiramiz teng mana bu summa summaendi bo'lingan bir dollarimizni summasiga mana уже chiqaryapti besh yuz yigirma ikki dollar bo'larekan endi buni bekorga n unaqa qilmayapmanda mana bu yerda aslida yozsak bo'laveradi besh million to'rt yuz yetmish sakkiz ming bo'lingan o'n ming besh yuz deb yozsangiz endi ertaga valyuta kursi misol almashib to'qqiz ming ikki yuzga tushib ketadigan bo'lsa mana уже besh yuz to'qson besh dollar ya'ni summa o'zgaryapti mana bu yerda ham mana o'zgardi ko'rdingiz agar besh bir ikki uch besh mingga tushib ketsa mana summa o'z uz, o'zidan uz almashib ketdi sizni endi dollar pulingiz aytganimdek mana bir yuz yigirma besh dollaru misol uchun o'n uh, yetti o'n sakkiz sent bo'lishi mumkin mana уже olti yuz yigirma besh ming to'qqiz yuz so'm ekan ya'ni bir yuz yigirma besh dollar o'n sakkiz sentimiz mana shunaqa qilib yozib olishimiz mumkin bo'ladi mana mana bu yerda o'zgartirish kiritiladigan joylar mana bu narsa ha deb ham o'zgaravermaydi aniqrog'i misol uchun har xilda o'zgarib qolishi mumkin bir oy ikki oy misolda endi lekin summaiz o'zgarishi mumkin siz bankda ishlashingiz yoki bo'lmasam qaylardadir ishlaydigan odam bo'lsangiz ayniqsa savdogar bo'lsangiz masalan bu juda yam qo'l keladi ya'ni savdogarlarda ko'proq so'mga narsalar to'g'ridan to'g'ri dollarda hisoblab ketadi o'shani hisobiga aytib qo'yyapman masalan birorta mahsulotingiz o'n ikki dollarga kelgan buni qancha so'm bo'lishini mana mana shu yerdan bilib mana aka o'zi oltmish ming so'mga kelib tushgan ekan oltmish ikki ming qilib bering misol uchun aytyapman savdogar tilida e'tiborlaringiz uchun rahmat bugungi darsimiz shundan iborat edi